Assalomu alaykum. Grandeur IG avtomobilimiz 2017-yil, 158 ming kilometr yurgan, yoqilg'i gibrid, benzin hamda tok yuradi. Mashinamiz narxi 14 million 900 ming won. 100 ming kam 15 million won ekan. Ballonlari yaxshi holatda. Gibrid 2.4 объем li Grandeur IG avtomobilimiz. Eksklyuziv pozitsiya. Tomonlari ham, ballonlari yaxshi. Eshigida бесключевой достуp bor. Salonlari jigarrang salon ekan, электронный сиденье, сиденье память lari, полоса edi, боковой da sensorlari mavjud, круиз контроль lari, start stop, monitor, сиденье обдув, обогрев, авто hold, авто паркинг, 360 kamera, pardalargacha tushib chiqar ekan, стаканник largacha mavjud. Muzakina qilib turadi. Black Box, Hi-Pace, kattagina panorama tom. Mashina nima deyapti? Eksklyuziv pozitsiya. Kelib test drive qilib ko'rasizlar. Orqalari ham ikkita etapda isitadi, pardalargacha mavjud. Gibrid o'ta экономичный Grandeur IG avtomobilimiz. 14 million 900 ming won, eksklyuziv pozitsiya. Kelib test drive qilib ko'rasizlar.